hadisu sharifda shunday kalom bor onangga yaxshilik qil avvalambor onangga onangga takror onangga undan keyingisi esa otangga darhaqiqat ona buyuk ona muqaddas u bir quyoshdir nurin yo'qotmas baxtimizga bor bo'lishsin barchasi biz farzandlar onalarning yurak parchasi lek yana bir zot bor bu buyuk safda bu galgi so'zimiz otalar haqida ota kim o'zi bilamiz uni barcha birdek hurmat qilamiz uni eslasak bolalik paytlarimizni ota to'g'irlar edi ayblarimizni mushtpar ona ming zorlansada ketib qolar edik o'yin kallada qo'rqitgan bo'lardi biz kelgach qaytib seni bermasammi otangga aytib tog' tutib turgani kabi lolani ota salovati bosar bolani uni oilada qozi deydilar ota rozi xudo rozi deydilar bir hikmat aytayin otalar haqda bu ko'hna zamondan qolgan aqida bir ota yasharkan yolg'iz o'g'li deb yolg'on gapirsa ham gaping to'g'ri deb ayoli topshirgach omonat jonni oqlab yashay deya otalik nomni bor mehrini berib yolg'iz farzandga axiri yo'liqdi baloyi pandga kim bilsin arzanda o'g'il xatosin jazoga chorlamish qo'shib otasin shohning farmoyishi hukmdir mutlaq barcha el ulusni aylangiz ogoh dast avval yuzlariga qora surilsin so'ng ikkisiga ham yuz darradan urilsin bunda ko'rsangiz ota holini yotub ich iç ichiga o'kinch zorini bu jazo sahnida de yuzinchi darra chidab turdi miq etmay zarra panogoh ko'zlari yaraqlab ketdi chunki darra navbati o'g'ilga yetdi o'g'liga birinchi zarb tushgani zahot ota chiday olmadi ko'tardi faryod so'radilar so'yla ey banda ola qaramading o'zing urganda o'g'lingga birinchi kaltak tushgani payt nega u voz sababini ayt ingranib so'z boshladi ota qurbim qurbim ming darjaga yetgaydir hatto faqat hammasini o'zimga uring ayamasdan yuzu ko'zimga uring on ichaman menga shafqat qilmang lek ko'z oldimda bolamni urmang o'zimga urganing tanamga tegdi bolamni urganing yurakka tegdi bu o'tmishning gapi ruyodir chindir bu kalomdan hikmat topadi kimdir yana kimdir nuqson axtarib yashar birovlar o'z aqlidan maqtanib yashar kimning tafakkuri bo'lsa ziyoda ota nomin ulug' etsin dunyoda otasiz qolmasin hech qanday go'sha otalar poyiga joningni to'sha qora sochlari ham oqarib qopti. u seni deb bir umr yugurdi chopdi peshona terila topganin halol senga sarf ayladi bekam bemalol agar imkon topsang aylagin javob ota rizoligin eng go'zal savob onajoning esa boshingga ko'tar bu kunlar g'animat bu kunlar o'tar ayni damda kimdir kimgadir farzand bu dunyo misoli charxpalak garchan kimki ota onasini neni ravo ayladi shuni qaytaradi kichkintoylari har bitta so'zning ham qaytmog'i tayin bir gapni bo'ldimda aytmoqchidayin baland gapirmadim tilimni tiydim chunki men ham otalik libosin kiydim unib o'ssin jajji jonajonlarimiz